Toshloq tumanidagi Xonariq mahalla fuqarolar yig'inidan so'zlaymiz. Aytishlaricha, yillar davomida bu yerdagi fuqarolarni simyog'och va asfalt muammosi qiynab kelgan. Mas'ullarga bir necha marotaba og'zaki, qolaversa yozma murojaat qilganlar, ammo ulardan qoniqarli javob olishmadi. Bir necha oy avval biz mana shu muammoni efir sahnasiga olib chiqqanimizdan so'ng, o'shanda mas'ullar bizga 3 kun ichida barcha muammolar bartaraf etiladi deb va'da berishgan edi. Ammo oradan 3 oy o'tibdi, lekin hech narsadan darak yo'q. Biz mavzuga yana qaytdik. Aholi chiqib yana terak kesishni boshladi. Bu teraklar simyog'och vazifasini bajarishi mumkin. Bundan 8 yil avval aholi tomonidan o'rnatilgan terak simyog'ochlar eskiribdi. Shu uchun yangi teraklarni kesmoqdalar. Bu terak simyog'ochlar sifatsizlanganligi sabab turli ko'ngilsizliklar kelib chiqmoqda. Bundan bir necha kun avval simlar tegib yong'in chiqqan. Imkonsiz mana bu yelim idishni ilib qo'yganlar. Masalan, men qo'rqib yashayapman. Simi meni eshigim tagidan nimaga ham oldilaring iliniq turibdi. Ashu qo'shnilarim bo'lmasa, men qo'rqib yashayapman xullas. Shu bir natija yo'q. Nima uchun qo'rqyapsiz? Ko'ngilsizlik bo'ldi. Ay, bolalar qo'li yetyapti simga. Bizi bolalarimiz katta-katta bo'lgani bilan men asosiy meni eshigimi tagi. O'tgan safar ham shamol bo'ldi, meni eshigim tagidan charsillab uzilib ketdi. U nima deb men qo'qsan chiqsam, uzilib ketsa. Yo, men bas mendan boshqa shu yosh bolalar bor. O'ynasa, teksa, uzilib ketsa kim javob beradi? Shamolda simlar bir-biriga tekkani oqibatida o't chaqnash yuz bergan. Bu yerda farzandi yosh bo'lgan oilalar bor. Ular bolalarining hayotidan xavotirda. Gudaylarim bor, mana shu yerda o'ynashadi. Qachon uzilib ketadi deb qo'rqib o'tiramiz biz. Kecha o't chiqib ketganda rosa qo'rqdik biz. Nechta farzandingiz bor? Ikkita farzandim bor. Ko'chadan ko'chadan chaqirsam kelishmaydi. Ash yerda ashuni tayda o'ynashadi. Qachon nima bo'lar ekan, qo'shib qo'rqib yashaymiz ash yerda. Hozir o't chaqinadigan bo'lsa, farzandlaringizga ham ta'sir qiladi. Farzandlarimizga ta'sir qiladi. Kim javob beradi, bo'larmi nima qilsa? Xo'janimiz bo'lmasa ash yerda, erkak kishi bo'lmasa, o'sha qachon necha murojaat qilamiz biz? Toshloq tumani Xonariq mahalla fuqarolar yig'ini Nuroniy ko'chasida yashovchilarning muammosini avval ham ko'rsatgan edik. O'shanda tuman hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari 2 kun ichida ko'chalar shag'allashtirilishi, elektr mutaxassisi ishchi guruh kelib o'rganishi va u yerdagilarning muammosini hal etishi haqida aytgandi. To'g'ri, raisimiz yugurib yuribdi, bizni deb yugurib yuribdi, rahmat unga ham, lekin hokim shu narsalarni yaratib berish kerakmi, sharoit qilib berish kerakmi? Istalbalarda ahvolini qarang mana. O kuni uzilib yonib ketdi, uzdik, yugurib, aqa yugurdik, baqa yugurdik, uzdik. Bolalarimiz hay aqatur, hay baqatur, ashi ilib qo'ygan bakalashkaga yugurib kelib cho'paytik kizdiryapti. Kim javob beradi unga? To'g'ri, ko'chaning ayrim qismlari shag'allashtirilgan, ammo hammasi ham emas. Aytishlaricha, ko'chaga simyog'och o'rnatilsa, keyin to'liq shag'allashadi. Ammo qani o'sha simyog'och? Bizga shag'aldan ham ko'ra eng birinchi ma'no tutayapti. Dastalbalar isib ketsa-ku. Ashu istalbani eng birinchi istalbani qilib yersin bizga. Ertaga bir narsa bo'lsa, Saydapam aytmoqchi, kim javob beradi? Hech kim javob bermaydi. Bormagan joyimiz qolmadi. Farg'onaga hamma joyga borib keldik. Natija yo'q. Sizlar mana ikkinchi marta kelyapsizlar. Nuroniy ko'chasidagilar bu simyog'ochlardan aziyat chekyapti. Yoki xavotirda ekan. Nega o'z yonidan yig'ib simyog'och qo'ymayapti deguvchilar ham yo'q emas. Biroq bu yerda kam ta'minlangan fuqarolar istiqomat qiladi. Mana endi bu murojaatlarni hozir qilmayapmiz. Mana 2 yil 3 yildan beri mana shunday murojaat xolosida bitta hech qanaqa o'zgarish bo'lmayapti. Ahvolni ko'rdilaring mana. Shamolda qo'qib yashayapmiz, yomg'ir yog'sa ham qo'qib yashayapmiz. Bunaqa bilan bo'lmaydi. Endi shu murojaatni kimga qilishdi biz bilmayapmiz-da. Oxiri bo'lmayapti. Kimlarga murojaat qilganmiz? Hokimiyatga qildik, elektrisitetni boshlig'iga qildik. O'tgan safar ham chiqdik. Mana natija bo'lmayapti-da. Na asbob taqilish bo'lmadi, na to'klar. Yo, salbiy bo'lmadi. Shunga endi murojaat qilyapmiz yana qaytadan. Bo'lmaguncha qilaveramiz. Masalan, kelib muhokama qilishyapti, qilib beramiz deyshgan odamlar uyida xotirjam uxlayapti. Ochiqchasiga ham-da, bizda qimni xavotirda uxlashayotgan yo'q. Bo'pti, asbalam qolaylik deylik, shag'alam qolsin deylik, uchimsa svet istalbamiz o'g'nashib bersin. Bizni boshqa nima qiladigan nimamiz yo'q. O'rganib ketdik unaqa narsalarga. Yo'q, kechagi safargisida men haqiqatan qo'rqinchli holat bo'ldi. Bittasi o'lsa, keyin yo biror narsa bo'lsa, keyin odamlarning ko'zi ochiladi-da.
Aytishlaricha Toshloq tumani elektr ta'minoti korxonasi rahbari o'zgargan. Shu sababli berilgan va'da vaqtida bajarilmagan. Ishchi guruh kelib o'rganishi cho'zilgan. Biz yangi rahbarni manzilga chaqirdik va aholini dardini biroz his qildi. Bo'l ko'rdim, hozir o'zim ko'zim bilan ham kelib ko'rdim. Haqiqatda vetcha sharoit og'irlagan. Xudolasmas yangi oyda 15-gacha o'sha qo'l bola stol balani orttashib o'zimizda bor imkoniyatli stol balani olib kelib o'rnatib beramiz. Ishchi guruhning xulosasi nima bo'lgan? Xulosasi buni dasturlarga yo'llantirganmiz. 20 milliard dasturlarimizni unga ham shakllantirib, loyihalarga chizilgan. Masalan, rais buvaning xabarlari bor, o'zlari bilan birga bedlar chizilib, hammasi o'sha nechta stolga yetadi. Bitta transformatorgacha betga berilgan. Loyiha bo'lsa. Endi mana shu avgust oyigacha u dasturni ham yakunlab topshiramiz, xudo xolasi. Mana shu mahallada avgust oyigacha yangi bo'ladi. Yangi stol va yangi transformatorlar shakllantirib betga beramiz. Unga qadar o'zimizda bor imkoniyatimizda stol balalarimizni 15-gacha olib kelib o'rnatib 15-iyulgacha o'rnagan bo'ladi. Yo'q, o'rnagan bo'ladi, stol balani o'rnattiramiz. Men o'zim kelib ko'rdim, hozir stol balani 15-gacha o'rnatib, simlarni tortib beramiz. 15-iyungacha kutmadi. Oradan 2 soat o'tib elektr korxonasi bosh muhandisi simyog'och olib kelingani va ko'chada ish boshlanganini aytdi. Biz manzilga qaytib borganimizda bu yerda ishchilar faoliyat ko'rsatayotganiga guvoh bo'ldik. Beton simyog'ochlar ham olib kelingan. Bugunga kelib hozir 8 ta elektr tayanch ustunlari olib kelindi. Ulardan 4 tasi yog'och, 4 tasi beton tayanch ustunlari va yana ertagi kunga 15 ta beton tayanch ustunlari olib kelish rejalashtirildi. Biroq bu yer to'liq bo'lishi uchun yana 24 ta simyog'ochlar olib kelib o'rnatilishi kerak. Mutaxassislar esa 2 kun ichida barcha muammo bartaraf etilishiga va'da berdilar. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Objektiv informatsion tahliliy dastur uchun.